Voy, Vyetnamni havosi boshqachami, qanaqadir? Nega real yoqimli? Anu Senur hozir Toshkentda, to'g'rimi? Ha, Yunusoboddan chiqa olmay yuribdi-da. Kech bo'lganda qayerdan kelyapsizlar, a? Man bunaqa jinni emassan. San man bunaqa jinnisan. Yo, nima qilyapsan bu yerda san? Va alaykum assalom. Hozir 30 million расход qilib keldilar endi, ha? Ha? Man keldim. Mani ko'rolmaydi bu, qayerda yuribdi? Nima qilyapti? Deb orqamdan tekshirib yuradigan qiz. 100%. Senur aya. O'shaning uchun Ibrohim bechora bir qadam ham налево направо qila olmaydi. Nimaga u bechora? San ilonsan san. San просто videolarda fissillamaysan. А так san o'zi. Osaka qalaysan deb bering. Qalaysan? Bir hafta shotdaman aka. Abu aka, qalaysan deb bering bitta. Qalaysan? Bir hafta shotdaman aka. Ibo, qalaysan deb ber. Bir hafta shotdaman. Voy, biram maza maza qilib ketyapman. Qalaysan? Qalaysan? Bir hafta shotda.